أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم أهل الإسلام أهل الإيمان عزيز المؤمن مسلم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Allohga hamd bo'lsin. Yaratgan Robbimizga shukronalarimiz bo'lsin. Berayotgan issiq kunlari, oftoblari, berayotgan ne'matlari bu holatlarni Allohim barchamizga ziyoda qilsin. Bundan foydalanib o'zini zikr etishni nasib etsin. O'ziga duo qilishni nasib etsin. O'ziga to'atni, ibodatni nasib etsin. Uni bizdan qabul etsin. Vatanga bergan tinchligini mintaqamizga bergan xotirjamligi hech ham ketmasin. İçimizde qariyalar bor, İçimizde yosh bolalar, norasidalar bor, İçimizde chorvoqlar bor. Allohim mana shu begunohlarni Allohim tabarak va taolo sabablardan duolarimizni ijobat qilgin. Muhtaramazlar. Demak, İmam al-Buxoriy hazratlarining al-Adab al-Mufrad asarlaridan 5-chi bobga keldik. Bob layyinul kalomi alal validayhi deb nomlanadi. Ota-onaga yumshoq gaplarni gapirish, shirin so'zlarni aytish haqida. Matnlari. Bismillahirrohmanirrohim. An Taylasa ibn Mayyas radhiyallohu anhuma qala Kuntu ma'an najdati فأصبت ذنوبا لا أراها إلا من الكبائر فذكرت ذلك لابن عمر قال ما هي قلت كذا كذا قال هذا ليست هذه من الكبائر هن تسعون الإشراك بالله وقتل نسمة والفرار من الزحف وقذف المحصنة وأكل الربا وأكل المال مال اليتيم وإلحاد في المسجد ياكي مساجدي والذي يستسخر والبكاء والدين من العقوق فقال لي ابن عمر أتفرق من النار وتحب أن تدخل الجنة قلت إي والله فقال أحية والدك قلت عندي أمي فقال فوالله لو ألنت لها الكلام وأطعمتها الطعام تدخل الجنة وتجتنب من الكبائر رواه البخاري يعني باشقة أسلوب بنانا بكل جنب بولش ممكن مختلف أزلر بعض حديث لار دنيانا أبديتنا قانونية تخصب لنا بعض حديث لار مؤمن مسلمان منهج تخصب لنا يول تخصب لنا Shunaqa hadislar borki, o'sha hadislardan bir daqiqaga, bir sekundga, bir qarichga chiqib bo'lmaydi. Xuddi o'sha hadislardan bittasi mana shu. Birodarlar, Rasulullohning ummatlari bo'lib bitta hadis yodlab qo'yaylik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni qiyomatda ko'rsak, "Ya Rasululloh, men ham sizni ummatingizman. Men ham sizni hadislaringizdan yod bilardim" demoq uchun ham kerak-ku. O'zi umuman Hazrat Janobimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shunaqa mazmundagi hadislari bor ekan. Kim meni so'zlarimni, sunnatlarimni yodlab olsa, uni tarqatsa, Allohim rizqlantirsin, uni Allohim aziz etsin degan mazmunda hadislari bor ekan. Yana kim meni sunnatlarimni yodlab, unga amal etib odamlarga tarqatsa, Qiyomat kuni Havzi Kavsarni bo'yida kutaman, uni shafoat qilaman debdilar. Muhtaram azizlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning
hadislerden yotlab koyaylık. Gelin manalar neştaylık. Taylasa İbni Mayyaz eytediler. Asıl isimler Ali yeken bu kişinin. Necdatlar bilen ötürgen edim. Kabilen namı bu. Yaşlıgımda bir günahlar kılgen edim. Şu kılgen günahlarım kette günahlarga kirse gerek deyip oylar edim. Özüm onun işine haleti var. Ötgen günahları eske çüşüp adamını aç dediğin cöyleri var. Adamını yıkla dediğin cöyleri var. Mumun katta bo'lishi bilan o'tgan gunohlari uni ezadigan joylari bor. Toylasay ibn Mayyos mana shuni aytibdilar. Katta gunohlar qilib qo'ygan edim. Gunohlar qilgan edim. Shu katta gunohlarga kirsa kerak deb o'ylab yurardim. Ibn Umarni ko'rdim. Abdulloh ibn Umar haqlarida gap ketyapti. Abdulloh ibn Umar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan eng ko'p hadislarni rivoyat qilgan odamni 5-chisi. Sahabelerinin içindeki en uluğ zat, en uluğ zatlardan bittesi, alim, takvadar adam, Hazreti Emir el-Mu'minin katta oğulları, Abdullah ibn Umar, şu adam kep kaldılar, derdimle eğittim, menge. Ozu nimeler kıyan edin, deyip sorap kaldılar, men. Kultu kese kese. Bana ona işlerini kılgan edim. Mana unaqa ishlarni qilgan edim deb hammasini gapirib berdim. Abdulloh ibn Umar menga qarab. Bular katta gunohlarga kirmaydilar. Bilib qo'ygin, katta gunoh 9 ta bo'ladi dedilar. Birodarlar, hadis mana shu joyga yetganda ogohlantiramiz. Bu hadis mo'min musulmonning hayotida nihoyatda katta ahamiyatga ega bu. Çünkü bunun içinde 9 ta günah sanalgan, katta günah. Ve mu'min ko'zingni katta katta açgin, hushyor bo'lgin, katta günah haqida gap ketyapti. Birinchisini aytdilar. Allohga shirk keltirish dedilar. Katta günahlarning boshı Allohga shirk keltirish. İkincisini aytdilar. Xaloyiqni qatlu nasamatin degan Ahalini öldürüş. Kolege kural olmayan adamlarını öldürüş. Uruşka çıkmayan adamlarını öldürüş. Kariyelerini, kemperlerini, balalarını öldürüş. Katta günah eken bu. Üçüncüsüne ettiler. Ceng meydanını teşep kaçış dediler. İkinci cihan uruşu yıllarını etbirerdi, atabiler. Cahide atıp teşegen eken. Ceng meydanından ketmakçı bölgelerini dezirtir deyip cüayda atıp taşarken. Dinimizde bu katta günah eken bu. Tortinçisine ettiler. Ayollerge tuhmet kılıç. Bana şu palançını kızı bana ona kıyken, tugunçını singlisi bana ona kıyken, palançını ayolu bana ona kakıp dediğin gepler var o. Şu nihayette iflas şilte yaman gepler eken bu gepler. Bu katta günah eken bu. Körgen mi deyin? Tepesinde turdin mi? Kolin bilen işledin mi? Katta günah eken. Beşincisini ettiler. Riba yiyiş dediler. Riba, storluk kılıç dediler. Altıncısını ettiler. Yetimlerini, malını yiyiş dediler. Yetim degeni esilerde mi? Yetim kavurga derdi. Yetim degani alohida degani. Mana qovurg'alardan eng pastda alohida turgani uchun yetim qovurg'a deydi. Betagi gap. Kitobida aytganki shunaqa mazmun bor. Yetimni molini yegan qorniga davzoq otashini yegan degan. Bundan yuqori gapni aytish mumkin emas. Bundan ham chuqur azobni vasf qilish mumkin emas. Bu katta gunoh ekan. Yettincisine ettiler. Mescidlerde kişe yeş dediler. Ben şunun içine yeştim. Muhteremezler. Allah'ını beytige kirdik mi? On ayağını bilen kirip, duanı kılıp, iki rekat kolumuzdan kese tahiyyatil mescidini okup, kutup kalaylik zikirde.
Boshqasichi, boshqa ishlar. Boshqa ishlar katta gunohga kiradi, qiyshay ishga kiradi. Atrofdagi insonlarni o'zimizga jalb qilish mumkin emas. Qilig'imiz bilan, harakatimiz bilan, ko'rinishimiz bilan yoki masjidlarga odamlarni e'tiborini jalb qiladigan, diqqatini tortadigan narsalarni qilish mumkin emas. Odamlar ilhod qiladi. Ilhod degani qiyshayish degani. Lahad so'zi bor-u, o'shandan olingan. Dek qazib keltirib, dek qiyshayib ketadi. O'shani otini lahad deydi. Masjidga kirdingmi, qotib qol mo'min. Masjidga kirdingmi, qotib qol. Biroq bilan ishing bo'lmasin. Sahobalar aytadilar. Shomda Damashq tomonlarda, Suriya tomonlarda bitta jamoatga 12 yil qatnashgan ekan. 12 yil bitta jamoatda ertalabdan kechgacha 5 vaqt namozda turib, yonlarda turgan odamni ko'rishmagan ekan, kimligini bilishmas ekan. Qanaqa gap bu? Bizga nuqul shikoyat qilyotadi. Domla anu sajdada oyog'ini mana unaqa qilib qimillatyapti. Sajdada oyog'ini qimillatayotganini ko'rgan bo'lsangiz, siz nima qilyotdingiz? Sakkizinchisini aytdilar. Odamlarni ustidan kulish dedilar. To'qqizinchisini aytdilar. Ota-onani ko'ngli og'rib bolasidan yig'lash dedilar. Ota-onani ko'ngli og'rib, dili og'rib bolasidan yig'lash dedilar. Allohga shirk keltirish, nohaq aholini o'ldirish, jang maydonidan tashab qochish, ayollarga tuhmat aytish, riboxo'rlik, sutxo'rlik qilish, yetimlar molini yeyish, masjidlarda qiyshayish, odamlarni ustidan kulish. To'qqizinchisi, ota-onani dili og'rib, bolasidan yig'lagani dedilar. Birodarlar, mana shu to'qqizta gunohni yozib-yozib, yodlab-yodlab quloqimizga quyib olaylik, dilimizga tuyib olaylik. Keti. To'qqizta gunohni sanab bo'lib menga atufriqu minan nari va tuhibbu an tadkhula al-janna? Dozoqdan qo'rqasanmi? Jannatga kirmoqchimisan? Men. Ey vallohi, ha taqsir. Jannatga kirmoqchiman taqsir. U kishi menga ahiyatun waliduka? Ota-onang bormilar? Qultu indi ummi. Men aytdim. Meni onam borlar taqsir, otam o'tib ketganlar. U kishi menga. Mana shu yerda eshiting, mana shu joyi, oxirgi jumlasi. Fa wallohi law alanta lahal kalam wa at'amtaha at'am tadkhulul jannata. Tajtanibu min al-kaba'iri. Alloh nomiga qasam, toylasa Allohning nomiga qasam. Abdulloh ibn Umar qasam bilan aytyaptilar. Alloh nomiga qasam toylasa o'sha qolgan onangga shirin gaplaringni gapirgin, muloyim gaplaringni gapirgin, yaxshi gaplaringni gapirgin, ovqatlaringdan bergin onangga, yaxshi ovqatlaringdan bergin, jannatga kirasan albatta, to'qqizta narsadan faqat ehtiyot bo'lgin deganlarni Imom Buxoriy keltiryaptilar. Birodarlar, bu bizga yetmaydimi? Bu hadis bizga kifoya emasmi? Bu hadis bizga ibrat emasmi? Jannat uyimiz ekan-ku, onamiz ekan-ku jannat, otamiz ekan-ku jannat. O'shalarga shirin gaplarimizni gapiraylik ekan. Muloyim gaplarni gapiraylik ekan. Nuqul shu ota-onalarning duosini olganlar, ota-onasini rahmatiga erishgan odamlarni eshitsam, daraklarini eshitsam, yo bir ko'rib qolsam, bir o'qib qolsam, ko'zlarimga milt etib yosh keladi. Ichimizda mana shu odamlarni borligi uchun duolarimiz qabul ekan. Ota-onasiga yaxshi gapiradigan bor-u, shirin gapiradigan, ota-onasini parvarish qiladigan. Bitta o'tirgan bo'lsa jamoatni duosi hammasi qabul ekan. Bitta ota-onani duosini olgan odam jamoatning ichiga tushgan bo'lsa, o'shalarga Allohning barakasi kelar ekan. Bitta ota-onani duosini olgan odam bilan sherikchilik qilib qolsa, o'sha odamning ishi olchi ekan, oshig'i olchi ekan.
Hakim aytadi. Qimor albatta harom. Lekin ota-onasiga shirin gapirib, ota-onasini duosini olgan bilan qimor o'ynab bo'lmaydi, yutqizasan degan. Yutqizasan. Har qanaqasiga yutqizasan, u har qanaqasiga yutuqda u. Ota-onasini duosini olayotgan odam. Birodarlar, mana hadisda shunaqa gaplar bor. Allohim barchamizga tavfiq bergin, hidoyat bergin. İloho bor ota-onalarimizning duolarini olib, alarga shirin gaplarni gapirib, yaxshi ovqatlarimizdan berib, hayot kechirishlikni nasib qilgin. To'qqizta narsadan Allohim bizni asragin, farzandlarimizni asragin, elimizni, yurtimizni, vatanimizni asragin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حضرت راویلر سندلر اتگن پیران عزیزان بتون اتگن علما بزگچه با حدیثلر نیت کذب گیگن زادلر حضرت استاز برچلرمزدن اتگنلرمزن مغفرت و رحمت اتگن حدیثلرگه عمل قلب Hazrat Janob Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shafoatlariga erishish baxtini barchamizga nasib etgin. Allohim yana taatlarga, ibodatlarga, yana duolarga yetkazgin. Allohim yana ilmlarga, oyatlarga, hadislarga yetkazgin. Yana chiroyli, chiroyli kunlarni, shunaqangi ayyomlarni barchamizga ko'p yil, ko'p zaman nasib etgin. Va sallallohu على سيدنا ومولانا محمد بفضلك وكرمك برحمتك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته